odamlarni qarayi. Nimalar olishmaydi? Pishloq, kalbasa, sosiska, dudlangan go'sht, quritilgan baliq. Shuncha narsaya. Xotin yuborlariga mazza ekanda. Erkak degani shunaqa uddabron bo'lsa. Sardorim ham katta bo'lib qoldi. Xadimi maktabga boradi. Unga kiyim kechak, kitob daftar deganlarday. Qachon birimiz ikki bo'larkina. Erim bo'lsa har doimgidek saharlab turib ishga jo'naydi. Koshki shu ishini foydasi bo'lsa. Har kuni erta tongdan ketib uyga yarim kechasi keladi. Kun bo'yi ishlasalar ham hech birimiz ikki bo'lmayapti. Bolalari ham katta bo'lib qolganini sezarmikinlar? Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Ha, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. Charchamayapsizlarmi? Rahmat, rahmat. Yaxshimiz. Shu mana bozorlik qilib keluvdik. Voy, xo'jayinimlar de, hech qo'ymaysizlar de. Ay, yuring, birga bozorlik qilamiz deylar. O'yingiz boraverib qoling desam, yo'q, yonimda tursangiz bo'ldi. Shu birga bozorlik qilganimiz yaxshi deylar de. O'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kamiljon yaxshimi? Ha, rahmat. Endi o'tiradigan bo'ldi. Ko'tarishib ora qoling. Yo'q, jon, qo'shing. Ha, mayli, mayli. Yuring, Xatiraxon. Ha. Choy ichamiz, yuring, choy qo'yamiz. Yo'q, mayli, uyga chiqib qoling. Ha, yaxshi, rahmat. Ha, o'zingizlarning kichik. Ha, rahmat. Kamiljon xormang. Ey, mashhur aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat, charchamasangiz. Ha, rahmat. Qalay? Kechagi yangi mahsulotlarni barcha hujjatlari hisoblanganmi? Ha, hisoblaganman. Stol ustiga qo'yib qo'yganman. Shuning nabiralarim tushmagur. Ko'z oynagini men olib boraman deb sindirib qo'yishganiga ko'zim unchalik o'tmay qoldi. Qani birinchi. Ha, mana. Hammasini hisoblab, ro'yxatga olib qo'ygan. Ha, xuddi shu. Ha? Xuddi shu. Omojon. Olabey. Tushlikka borasizmi? Yuring. Hozir, hozir. Tushlik bora qoringlar. Men ko'zimni hal qilmasam bo'lmaydi. Ko'zlarim ozmoz o'tmay qolyapti. Tushlik qilardik birga. Rahmat, rahmat. Bo'pti, mana. Xo'p, xo'p. Ha, ketyapman. Ha, Komiljon, shaxsiy pas. Ovqat yoqmadimi, nima bo'ldi? Ha, yo'q, ovqat yaxshi. Negadir ishtaham ham bo'lmayapti. Qani gapiring-chi, nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Ustoz, xabaringiz bor. Ijarada yashaymiz. Oyligim shu ijarani to'lashga 3 mo'j yetyapti xolos. Farzandlarimga tuzuqroq bir kiyim ham bera olmayman. Uyga bir yaxshiroq ro'zg'or ham qila olmayman. Shunga sal ishta ham bo'lmayapti. Nega siqilmay hammasi yaxshi bo'lib ketadi hali? Kelin ishlamaydilarmi? Uzrlik so'raganim uchun. Ya, nega uzr so'raysiz? Kelinlik ishlamaydi. Ikkita farzandimiz bor, bilasiz. Kattasi maktabga chiqadi. Kichkinasi 3 yoshga to'layapti. Yaqinda qaynukam
uylanış kerak. Shunga keldingiz. Dadasi yaxshiroq to'yona qilaylik, sovg'a salom oboraylik deb ertayu kech u xonobimni chiqaradi. Tushunaman uni ham to'g'ridan. Endi Toshkentdagi joyda yashab qishloqqa bir yaxshiroq sovg'a olbormasangiz, qarindosh urug' bor, qo'ni qo'shni bor gap qiladi-da. Uni ham tushunaman. Men nima qilayman, ustoz? Oyligim shu ijaraga ulbul yegulikka yetadi xolos. Yo, tag'in noshkurchilik qilyapti deb o'ylamang. Shunchaki ishxonadagi yaqin insonimsiz siz, ustozimsiz, haddim siqqan uchun aytayapman xolos. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Allohga shukr, qornimiz to'q, ustimiz but. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Agar so'rashga qiynalayotgan bo'lsangiz, aytvering, menda bor. Oylikgacha berib turaman. Ay, yo'q, ustoz. Men bu sizdan qarz olgandan keyin uni uzish uchun ham qo'shimcha ish topish kerak. O'zi sal o'ylab turibman, qo'shimcha ish topaymikan deb. Ey, hammasi yaxshi. Sizga ta'sir qilmasin men anaqa. Oling, ustoz, choydan iching. Qani oysi, nima pishirding olib kecha ovqatingni? Qornim biroz ochdi. Siz ham undoq bir udda biron bo'lmadingiz. Odamlarni qarang, qanaqa pul topadi. Hech bo'lmasa ikkita patir ko'tarib kela olmaysiz uyga. Ertalabdan ishga ketasiz, yarim kechasi kelasiz. Shunga yarasha tuzuqroq pul ham olib kelmaysiz. Bolalarimiz ham katta bo'lib qolishdi. Sardorbek yaqinda maktabga chiqadi. Unga ham kiyim kechak, kitob daftar olish kerak. Qachon bizdan ham dasturxonimiz to'kis bo'ladi? Bir buxonka nonga arang pul topamiz. Biz ham yaxshi yeb ichkimiz keladi. Ey onasi, nima uchun ko'p nolaysan? Xudoga shukr qilmaysanmi? Qora qozon qaynayapti, ustimiz but, ochadan qolmayapsan, boshpanamiz bor. Qolgani asta sekin bo'ladi. Qachon? Qachon bo'ladi, qachon? Ungacha qarib chirib kasalman bo'lib o'lib ketganimdan keyinmi? Siz yoshkinasiga uylanib olasiz. Topgan gapingni qara onasi. O'zi bittani zo'rg'a eplayotgan bo'lsam, ikkinchisiga balo bormi? Undan ko'ra yaxshi niyat qil. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ishlayapman. To'g'ri, jak ko'p oylik master, lekin ro'zg'orimiz bo'lyapti-yu, qora qozon qaynayapti-yu. Iltimos, siqilgan yuragimni battar siqmagin. To'g'ri-da. Bu ham odamlarga o'xshab yaxshi yashagisi keladi. Menga tekkaniga qariyb 10 yil bo'ldi. Nuqul yo'qchilik, yetishmovchilikdan bosh chiqmaydi. Bunchalar ham omadsiz mana. Kimlardir pista nos sotib mashina minyapti. Axir men ham qarab o'tirganim yo'q-ku. Bilasan, soham bo'yicha ish qilaman desam, oyligi kam deysan. Voy toba. Maktabda o'qituvchilik qilib ham oila boqadimi erkak kishi? Xo'p, nima qilay? Nima qilay omadim chopmasa? Harakat qiling, harakat qiling. Ey, xudoga shukr, och qolmayapmiz-ku, mana nonimiz bor, ovqatimiz bor, choyimiz bor. Tomimizdan suv o'tmayapti. Eshik taqillatib qarzingni ber deb odam kelmayapti. Nima yoqmayapti yana senga? Ozgina sabr qilgan onasi, o'ynab yurganim yo'q-ku. Ey, erkakni omadi ko'chada deyishadi. Bir kun yaxshi bo'lib qolar, sabr qilaylik.
Ol çayını iç, tez bul. Onası uyğatmaysan mı? Saat 9:30 o'n bo'lib ketibdi-yu. Kech qoldim ishga. Ol, ol, ol çayını iç, bul. Ma. Ol. Tez ye. Dadacan ishga ketyapsiz. Ha, ona qizim ishga ketyapman. Beriman tozalab qo'yaman. Voy, mana dastyorim, mehribonim o'zimmi. Rahmat, shu gapni aytganingizga ham rahmat. Endi oyijoningiz bir paytlar kiyimlarni yaxshilab yuvardi, dazmollab qo'yardi, mana bu oyoq kiyimichi yaxshilab artib tozalab qo'yardi. Endi shunsham bizga qolib ketdi. Oyijoningizga rahmat, ha? O'rganib ketdim, ha? Amina. Amina, o'tir choyni ich. Tez-tez bo'l. Ma. Noyisam? Ma. Bo'l tez-tez. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ya xolayxo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerlarda yuribsiz? Biz sal yo'lda. A sizni siylamoqchi bo'lsak-ku, siz esa qochib yursangiz. Yo'q-a? Ha, qani yuring, ichkariga kiraylik. Xo'p, keling. Marhamat, o'tiring. Komiljon. Tabiiy. Shu korxonaga kelgan kuningizdan beri sizni kuzatib yuraman. Bitta men emas, balki butun jamoamiz sizni juda ham yaxshi bilishadi. Siz mehnatkash, kamtarin, halolligingiz bilan shu ishxonamizdagilarning hurmatiga sazovor bo'lgansiz. Rahmat. Uning ustiga korxonani texnik bazasini ham juda yaxshi bilasiz. Qo'ldan kelgancha. Shuning uchun sizni hammasini inobatga olib, ikkinchi bo'limga ish boshqaruvchilikka loyiq topdik. Hamid aka, nima deyishga ham hayronman axir. Axir paxirni yig'ishtiring. O'zingizga ma'lum, avvalgi ish boshqaruvchimiz ko'p betob bo'lganidan o'z arizasiga binoan bo'shadi. Mayli, sog'lik birinchi o'rinda. Endi shu bugundan ish boshlaysiz o'zingiz. Eplarmi kim mana? Eplisiz, eplisiz. Men sizni juda ham yaxshi bilaman. Bilimingiz ham, salohiyatingiz ham bor. Komiljon, biz hammamiz bir jamoamiz. Siz bemalol ana shu jamoani ishonchiga suyanishingiz mumkin. Hamid aka, avvalo ishonch uchun rahmat. Xudo xolasa ishonchingizni oqlashga harakat qilaman. Rahmat. Sizdan shu javobni kutgan edim. Rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p, ana usta o'ynasam. Ha, bor aqa. Bor bola. Abdurahmon ukangga qarab o'ynadi. Ehtiyot bo'linglar, xo'p. Ukangga ham qara yiqilib tushadi. Ha. Bo'lam. Kim? Mana, mana. Voy jonim. Voy, mana asal qizim bilan kelib o'ynagin, asal qizim bilan. Assalomu alaykum. Voy, Xatirajon.
Valiki masalar yapsın canım. Yakışı mı? Yakışı yürüpsiz mi? Rahmet. Oynanıp gidin. Balı uzun oyunu uğradı. Şu ballar bilen. Rahmet enene. Rahmet. Uzile tinç misin? Rahmet. Haz uzun. Alo. Ha oyi assalamu alaikum. Ha yakışı rahmet. Uzile yakışı mısın? Yakışı oturup sılar mı? Ha ballarını köşeye alıp çıkardım oyuna çıkıyor. Ha. Ki bizim yaşlılar yurttalar işler. Ha toyga mı? Vay borama albatta borama bitti bitti ukam ku. Yo hal iş narsa olmadım ayı. Ha ha 2-3 gün qolganda o'zim borama ayı. Xo'p, mayli, hammaga salom deb qo'ying. Xo'p, charchamang. Xo'p. Oyim. Vay, urgilib ketay. To'ylar mi bor ibusin? Shunaqa borarkan sizda. Ha, xudo xolisi boramiz. Yuring, olib keting siz ham. Mazza qilib qovoq almashtirib kelasiz. Xudo xolisi olib ketsangiz boraman. Bo'ldi, olib ketaman sizni. To'y yaxshida, hammani birlashtiradi Xatirixon. Asalim, chiqimi yomon deng. Ay, endi chiqimsiz to'y bo'lmaydi, bolam. To'g'ri. To'g'rimi? Ha. Lekin quruq qo'l bilan borish ham sal noqul edi. Shahardan kelishyapti deb qarindosh urug'lar barib gap so'z qiladi. Uning ustiga bu yerda komlakanmi ham maoshlar ro'zg'orga zo'rg'a yetib turibdi. Menga qarang Xatiraxon. Men mana shu ko'ningizdan o'tib turganlarning hammasini tushunaman bolam. Eringiz juda yaxshi yigit, tarbiyali. Maslahatim, qarindoshlaringizga ko'p ham e'tibor bermang. Hali yaxshi kunlaringiz oldinda jonim. Xudo xolasa. Mani aytdi deysiz, hali ko'rasiz. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa, o'sha qarindoshlaringiz, o'sha gapiradigan qarindoshlaringiz oldiga xudo xolasa, shunaqangi chiroyli sovg'alarni olib, ularni bar uyaltirasiz hali. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa. Bunaqa paytda ukangizga qiladigan eng yaxshi sovg'angiz chin dildan tilagan tilagingiz bo'lam. Aynan ay. Ha. Mehringiz, duolaringiz onajoningizga, jigarlaringizga sizni xotirjamligingiz, totuvligingiz kerak ularga. Bir kunlik to'y deb yana xo'jayiningizning dillarini og'ritib qo'ymang bolam. Xo'p. Ana shunday. Menga qarang, Xatirajon. Men juda ko'p gapirvordim. Yana xafa bo'lib qolmadingizmi bolam? Yo'q, nega xafa bo'laman? Xafa emasman. Qaytang, mazza qilaman siz gaplaringizni eshitsam. Rahmat jonim, aylanib ketay, o'rgilib ketay. Aylanib ketay, iloyim. To'ylar yaxshi o'tsin. Xudo xolasa boramiz endi. Boramiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Ol sen jonim, kelgani yaxshi bo'pti. Seni rost sog'ingandim. Men ham sizni rosa sog'indim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, o'tiribmiz. Mana ko'rib turganingdek shu ahvol. Nega xomushsiz, opa? Senga mazada seni jonim. Ota-onamizni bag'ridasan. Qiladigan ishing yo'q, faqat o'qiysan, tashvishing yo'q. Menga o'xshab bolalarimga ertaga nima ovqat qilib bersammikin, qachon kamim to'larkin deb siqilib o'tirmaysan. O'qimishli bo'lsin, farosatli bo'lsin debman-u, lekin puli ko'p, boy yigit bo'lsin demapman. Opa, noshukur bo'lmang. Boy xonadonga turmushga chiqqan qizlarning hammasi baxtli deb o'ylaysizmi? Qaysidir birlarining qaynonasi yomon, qaysidirlarining esa erlari ichkilikka o'rganib ketishgan. O'zingiz aytganingizdek, podcham axir o'qimishli, yaxshi insonlar-ku. Mana harakat qilyaptilar, ko'rib turibman-ku. Hal omadi keladi, ko'rasiz. Voy o'zimni dono singlimi. Seni shifokor bo'lyapsan desam, yaxshigina psixolog bo'lib qopsanmi? Opa, kesatmang. Axir sizlarning 7-chilaringizman-ku. Sizlarni ko'rib katta bo'ldim. Ha, aytgancha ovqatlanasam, ovqat suzib bering. Yo'q, rahmat, qornim to'q. Opa, bekor o'tirmasdan pochamga yordam bersangiz bo'ladi-ku. Qana qilib? Axir hech qanday o'qimagan bo'lsam, bu ma'lumotli bo'lmasam, diplomim ham yo'q. Uning ustiga hali bolalarim kichkina. Opa, axir yaxshigina chevar edingiz. Qishloqdagi ayollar ham sizni yoningizga qo'ynay lozim tiktirgani chiqib turishardi. Endi u qishloqdagi ayollar singlim. Bu shahardagi ayollarga men tikkan kiyimlarim yoqarmikan? Bilmaymiz. Mijg'u bo'lib qopsiz, bunaqa bo'lmang. Bu o'tirishingizda
ertaga hiç qanaqa orzu-niyatlaringiz va maqsadlaringizga yetisha olmaysiz. Keling, yaxshisi bunday qilamiz. Nima? Nima qilyapsan? Hozir. Alo. Yanga, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Enam, akalarim yaxshimi? Ha, rahmat, yaxshiman. Yanga, bitta iltimosim. Ertadan keyin akam Toshkentga ish bilan kelyotdilar. Xatira opamni ko'mashinalarni berib yuborsangiz. Aha, xo'p, rahmat. Mayli, hammaga salom ayting. Rahmat. Ana, ish pishdi. Sen nimadan boshlab yuribsan? Opa. Ertadan keyin ko'mashinangiz keladi. Akam olib keladi. Bemalol tikuvchilik qilsangiz bo'ladi. Voy, nima tikaman? Yaxshi savol. Hozir bir nima o'ylab topamiz. Keling. Yana nima? Mana buni qarang. Mana nomer ham bor ekan. Endi telefon qilamiz. Alo. Assalomu alaykum. E'loningiz bo'yicha telefon qilayotgandim. Tikuvchi qizlarni ishga olamiz degan ekansizlar. Aha. Uyga olib kelib tiksa ham bo'ladimi? Qayerda joylashgansizlar? Aha, xo'p, rahmat. Mana shu nomerda lokatsiya tashlab yubora olasizmi? Xo'p, xo'p. Rahmat. Albatta boramiz. Rahmat. Ana, bo'ldi. Nima bo'ldi? Opa, bir ayol choyshab tikadigan sex ochibdi. Ularga tikuvchi kerak ekan. Uyga tikishga ham berishar ekan. Ertaga borib ko'ramiz. Voy, buncha yaxshi. Mana, lokatsiyasi ham keldi. Ha. Voy, pochchang nima derkinlar? Voy, opaginami. Xavotir olmang. Pochcham albatta rozi bo'ladilar. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, aytganing kelsin, iloying. Kiravering. Hamid Murodovich, assalomu alaykum. Mumkinmi? Mumkin, mumkin. Assalomu alaykum. O'zingiz sizni yo'qlamoqchi bo'lib turdim. Ha, ha, ha. Bitta loyiha olib kelgandim. Vaqtingiz bo'lsa ko'rib bersangiz dedim, iltimos. Juda yaxshi. Qani, qani. Qani, o'tiringchi. Xo'p. Hech tinib tinchmadingiz-da, Komiljon. Xo'p, qani. Ko'raylikchi. Hop. Ikkilamchi xom ashyodan ishlab chiqarish. Hop. Qiziqtirib qo'ydingiz-ku. Komiljon, men buni bemalol bo'lganda bir diqqat bilan o'qib chiqaman. Mayli, mayli. Mana 3 oy davomida mahsulotlarimizga talab oshdi. Shunaqa. Xaridorgirligi ham yuqori. O'zingizga ma'lum, mahsulotlarimizni hatto qo'shni davlatlarga ham eksport qila boshladik. Ishchilarimizni maoshlari ham oshdi. Endi sizga yana bitta topshiriq. Hozir tayyorman. Hamkorlarimiz ishchilarimizni malakasini oshirish uchun 5 kishini yuborishimizni so'rashibdi. Siz ana shu 5 kishiga rahbar bo'lib 1 oyga Turkiyaga borib kelasiz. Ayoh. Juda yaxshi yangilik-ku. Demak, u yerdagi texnologiyani ko'rib, ha? Qanaqa ishlash kerak, hammasini o'rganamiz. Albatta. Juda ham yaxshi. Bu loyiha nima bo'ladi? Ochig'i, bu loyiha amalga oshishini juda ham istayapman, Hamid aka. Siz xavotir olmang. Siz topshiruvni bajaring. Men albatta bugunoq bu loyihani o'qib chiqaman. Xo'p bo'ladi. Axir bu yangilik men uchun juda ham zarur-ku, korxonamiz uchun. Rahmat, xursand bo'ldim. Mayli. Menga ruxsat? Bo'lmasam ishga kirishamiz. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, ruxsat. Xo'p. Sog' bo'ling. Xo'p. Ha.
Sardor. Vay mana asallarim. Nima qilyapsizlar? Rejam. Aleykum assalom. Aleykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalom. Aleykum assalom. Qaranglar, men sizlarga nimalar olib keldim. Oldim bitta-bitta olma. O'yinchoqlarni oyijonga ochib beradilar, xo'p? Qani, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, senga ham ataganim bor edi. Mana, buni ol. Bolalarga o'zingga kiyim kechak olasan, xo'pmi? Kamchiliging qilasan. Yetmay qolsa 15 kundan keyin avans tushadi. Uni ham senga beraman, xo'pmi? Rahmat. Ha, aytgancha, opam qizlarini unashtiribdilar. Ha, yo'g'i? Ha, keyingi oyga to'y. To'y ekanda. To'y bo'lsin, to'y bo'lsa yaxshi. Aytgancha, to'y ana sovg'a-salomdan xotirlanmagan. Unga ham yig'ib qo'yganmiz. Bo'pti. Ovqating tayyormi? Ha, ha, tayyor. Hozir o'tiribdim. Kechagina bir buxanka nonga zo'rg'a pul topayotgan erkak birdaniga shuncha pulni qayerdan oldi-ekin? Yo boshqa joyga ishga kirdilarmi? Balki bu pullar qarzga olingandir. Yo'q. Qarz olishni umuman yomon ko'radilar. Undan keyin kim ham qarz berardi? To'lashga qurbi yetmaydi deb birov bir so'm bermay qo'ygan. Taksi kelmasin bobolo. Komil do'stim, o'zingmisan? O'zimman, o'zim. Yaxshimisan? Mashinalar maro bo'lsin. Rahmat, o'tir og'ani. Do'stim, yaxshimisan? Sog'ligi yaxshi. Sog'lar yaxshi. Sizni charchamasdan. Charchamang. Mashinalar maro bo'lsin. Shovol o'tkizsin. Rahmat. Nima gap? Tinch, xudoga shukr. Ha, taksi ushlab qopsan, tinchlik. Mashinang qani? Mashinamni ta'mirlashga ustiga bir tashab ketgan edim. O'shani oldiga oz ketyotdim, do'stim. Ha, yaxshi, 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 yaxshi. Olib qo'yaman o'zim bo'lmasa. Sen o'ra qilib qo'yaman. Qayer o'ra qilasan? Orasi bor ekanmi? Omadingni bersin. Rahmat. Qatta u bunaqa mahoratli. Kuchayib ketibsan. Endi shu ish biz chiqarayotgan oyoq kiyim mahsulotlari chet elga eksport bo'lyapti. O'shanga ishlar yaxshi, xudo xolasa. Oyli yaxshi, yuramizda. O'zing tinchmisan? Rahmat. Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga. Ancha bo'ldi. Iloy omadingni bersin do'stim. Rahmat, rahmat. Bizaga ham nasib qilsin. Rahmat. Tuzumisizlar? Yaxshimisizlar? Voy, oyijon, ovora bo'libsiz-da. O'g'lingiz bilganlarda o'zlari olib kelardilar mashinada. Voy, bolam, bolam ishli bo'lsa, ovora qilib qo'ymaydi dedim-da, bolam. Voy, oyijon, nima ovorasi bor? Axir o'zlari doim niyat qilgan, xudo xohlasa mashina olsam, oyimni o'zim olib kelaman deb. Ilohim niyatlaringizga yetib, ringlar bolajonlarim. Rahmat. Ilohim yetinglar, baraka toping. Katta rahmat sizga. O'zini nima olib kelmabsiz-da, yaxshimilar? Yaxshilar yurishibdi hammaligi, xudoga shukr. Xudo xohlasa kelishadi vaqt soati bilan. Oldin bar o'zim ko'rib kelay, uylanib dedim-da, bolam. Kevirdim-da. Voy, boplabsiz oyijon, to'g'ri qilibsiz. Oyjon, bu sizga ham uyingiz. Biz bilan yashasangiz xursand bo'lamiz. Hammamiz xursand bo'lamiz. Rahmat bolajonim, rahmat kattakon. Baraka toping. Oling oyjon, olib turing. Va siz yaxshi ko'ringan shirin ovqatni pishirib beraman, xo'p? Rahmat bolam, rahmat. Sardorjon, buvingiz zeriktirmasdan o'tir, xo'pmi bolam? Asallarim, nima olib bering, Sardor? Nima olib bering, nima yeysizlar? Onasi? Xatira. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, Komil aka, nima qilardingiz? Shuncha narsa olib. Ay, endi olsam o'zim, oilamga, bolalarimga olmanda. Oxirgi marta olganlaringiz hali yetib ketganimiz yo'q-ku. Qo'yursiz senchi onasi. Yaxshi keldingiz. Rahmat. Oldin olib kelmaganlarimizni hissasini chiqarib olmadi. Ha, yo'g'i? Ketdik. Oyi? Kecha qanday yashardik-ku, bugun qanday? Odamning fe'li, kayfiyati ham uning sharoitiga bog'liq ekanda. Kechagina asabiy, hayotdan norozi bo'lib yurgan edim. Mana endi mendan baxtiyor ayol yo'q. Ilohim, ilohim baxtimiz bardavom bo'lsin.